Assalomu alaykum, futbol ixlos mantara e'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Fatih Real'ga qarshi o'yingacha tiklanmoqchi. Barcelona hujumchisi Ansu Fati jarohatidan tezroq tiklanib, Real'ga qarshi bo'lib o'tadigan Ispaniya chempionati 29-chi turdan o'rin olgan uchrashuvda maydonga tushishga umid qilmoqda. Bu haqda Diario Sport nashri xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, kataloniyaliklar 19 yoshli ispaniyalik futbolchini tezroq tiklanishga majburlamoqchi emas. Qayd etilishicha, Fati Real'ga qarshi o'yinda maydonga tushmasa, Sevilya'ga qarshi chempionatning 30-chi turdan o'rin olgan o'yingacha qaytishga harakat qiladi. Eslatib o'tamiz, Real Madrid Barcelona bahsi 20 martga belgilangan bo'lsa, Barcelona Sevilya o'yini 3 aprelda bo'lib o'tadi. Emil Pogba bilan yangi shartnoma imzolashga urinmayapti. Yozda Manchester United bilan shartnomasi yakuniga yetadigan yana himoyachi Paul Pogba faoliyatini qaysi klubda davom ettirishi hozircha ma'lum emas. Emil 28 yoshli fransuzning ketishiga ishonmoqda. Futbolchiga yaqin manbalarning aytishicha, u klub bilan yangi shartnoma imzolamoqchi emas. Yarim himoyachi Ralf Rangnick qo'l ostida ko'rsatayotgan yaxshi o'yiniga qaramay, vaziyat o'zgarmadi deb yozadi Manchester Evening News. Pogba maydonga qaytishdan oldin Rangnick bilan suhbatlashdi. Hozir u MU'da avvalgidan ko'ra baxtliroq. Lekin klub yozdayoq yangi yarim himoyachi sotib olishni rejalashtirmoqda. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Real Rudigerga yog'li taklif jo'natdi. Chelsea himoyachi Anton Rudiger bilan yangi shartnoma borasida kelisha olmayapti. Shu sabab Madridning Real klubi nemis futbolchisini yozda erkin agent sifatida o'z safiga qo'shib olmoqchi. Madrid klubi Rudigerga mavsumiga 11 million euro maosh bilan 5 yillik shartnoma taklif qilishga tayyor. Chelsea esa hamon himoyachini jamoada olib qolishga umid qilmoqda. Shuning uchun ko'klar yaqin orada Rudiger bilan yana muzokara o'tkazishga harakat qilib ko'radi. Ronaldo Manchester United'ning yangi sardoriga aylanadi. Cristiano Ronaldo Manchester United'ning yangi sardoriga aylanadi. Portugaliyalik futbolchining fikricha klubning hozirgi sardori Gary Maguire haddan tashqari bosim ostida. Shu bois Cristiano himoyachini bosimdan xalos qilish maqsadida undan sardorlik bog'ichini olmoqchi. Maguire bu taklifga salbiy munosabat bildirdi. Biroq Manchester United bosh murabbiy Ralf Rangnick Ronaldo Mankunaliklarning yangi sardori bo'lishini ta'kidlamoqda. Inter yetakchisini sotishga tayyor. Hujumchi Lautaro Martinez joriy mavsum oxirida Interni tark etishi mumkin. Nerazzurrilar argentinalik futbolchini qo'yib yuborishga tayyor va hozirdanoq uning o'rniga o'rinbosar qidirmoqda. Italiya chempioni Martinezga o'rinbosar sifatida 3 nafar futbolchi nomzodini ko'rib chiqmoqda. Gianluca Scamacca, Jonathan Davis va Paulo Dybala. Lautaroning o'zi faoliyatini Angliya Premier Ligasida davom ettirishi mumkin. Unga Manchester City va Londonning Arsenal klublari qiziqish bildirishgan. 24 yoshli argentinalik futbolchining Inter bilan shartnomasi 2026-yilning yoziga qadar mo'ljallangan bo'lib, uning transfer narxi 80 million euroni tashkil qiladi. Barcelona dekabrdan beri javob kutmoqda. Barcelona Chelsea himoyasi Cesar Azpilicuetani qo'lga kiritish bo'yicha muzokaralar olib bormoqda deya xabar beradi jurnalist Fabrizio Romano. Manbaga ko'ra, kataloniyaliklar 32 yoshli ispaniyalik futbolchiga yana 1 yilga uzaytirish imkoniyati bilan 2 yillik shartnoma taklif qilishgan. Muzokaralar o'tgan yilning dekabr oyidan beri davom etmoqda, ammo Barcelona hali ham futbolchining kelajagi borasida yakuniy qaror qabul qilishini kutmoqda. Azpilicueta Chelsea'ni tekinga tark etishi mumkin. Uning London klubi bilan shartnomasi 2022-yilning iyun oyi oxirigacha amal qiladi. Himoyachi joriy mavsumda ikkita o'yinda maydonga tushib, bitta gol va 3 golli uzatmaga mualliflik qilgan. Juventus Barcelona futbolchisining agenti bilan muzokara boshladi.
Juventus yozda Barcelona yaran himoyasi Frenkie de Jongni sotib olmoqchi. Bu haqda Italiyaning Terreno nashri xabar bermoqda. Turin klubi futbolchining agenti Ali Dursun bilan muzokaralarni boshlab yubordi. Aytgancha Dursun yanvar oyida Juventusga o'tgan yaran himoyachi Denis Zakariyaning ham huquqlarini himoya qiladi. Turin klubi rahbariyati muzokaralarning ijobiy natijasiga umid qilmoqda. Shuningdek, klub rahbariyati De Jongni o'zining do'sti va sobiq jamoadoshi Modeste Ligit bilan bir jamoada o'ynashni xohlaydi deb umid qilishmoqda. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.